Ya selamun aleyküm aziz dostlar, sizler bilen ben Pavlom. Ve aziz dostlar, bu videomuz avvalgi structure kuruşga ait bo'lgan videoning davomi hisoblanadi. Ve aziz dostlar, agar siz birinci kısmını ko'rmagan bo'lsangiz, avval o'shanisini ko'rishni maslahat beraman. Ha yana aytgancha dostlar, videoga like basıp kanalga obuna bo'lishni unutmang. Qani bo'lmasam biz boshladik. Opa kelib bize spam bo'ldi qattadir. Ishqilib gaz pasla bo'lmasa bo'ldi. Judayam balanda spam qo'yibdi ularni. Ay bo, otdi pigilinglar yurtdi. Opa gelip olmasam, nima qilamiz değil mi? Krepsi de uzunuz kuramız. Bunun için nima qilish gerek? Albatta bize mana bundan az yine gerek. Adaşmasam maş gerek ediyor. Endi bize peçke gerek oladı. O versak yasa olamız. Adaşmasam mana bunda yıkılıp, bunda yıkıp eritse bize nezirek kirpiçlerini veriş gerek yani. Bize uşa az gerek oladı. Ha gelip birerken. Endi az yine kütamız endi. A few minutes later. Keliyle bunu kütükenden görece mi ne kılamız? Hop, oyak kimyasiyimizde piglinleri olduğu gibi bağıramız. Yeni ula bilen az günü savdolaşıp 56 tıllamız bırakken kiyen menge kemi gereği buladı. Narge ormanda endirmeleri ulduruş için az günü. Ve albette balta gereğiyken menge. Vakit tekeli yok ki bağıramız. Bana maç taraflı gibi bağırsa endirmeyle spam bulgan buluş gereği. Vay bu, bu da indi kanı kuşuyorum ama. O, şu aldık. Normal. Etti endi piglinler bilan ozgina savdo ulashamiz akala. Piglinlari ko'rmayman cho'ti. Qayoqqa yo'qolib qoldi bular? Ha, mana bor ekan bittasi. Ey to'o, qarab olasizlar. Tovarlar bormi, tovarlar? Ye, qaysi biri qaramadi-yu. Qani u? Ha, mana bu yoqda ekan. Okay, qarab oling. Bo'ldi akala, endi mana shu yerda o'tiraveradi bu. Biz bo'lsa bemalol endirmelarni o'ldirib kelamiz. Obo, endirmelar ko'rinmaydi-yu. Endirmeli spam bo'lmoqda eng qiziq. Mayli ozgina kutaylik chunki. O, kak raz menga mash kerak edi. 3 daqiqa, yaxshi. Och. Obbo, bir to'da spam bo'pti mo'li. Menimcha bu ketishda bizga hech narsa bermasa kerak bu. Bir bitta o'q, ammo bu yerda endir jemchukdan asar ham yo'q. Eh, hop, endirmenni ko'rdimmi? O, birinci indir. İndir jemçük düştü, yaxşı. Yana indi. Az yine indir jemçük gereği bize. Ayla kele yürüyle ki birinci kurup kuramıza da. Agar kurganımızda o çok olsa bu bizar omatımız. Agar yetmiyor olsa kelib yana qaytadan kelib maşike opki duramız. Man qayoqdan kelibdim. Ha, bir yerda ekan. Opa kela biz yetib keldik. Bu yerda bo'lsa 30 nechta dram kirpich tayyor bo'pti. Opa kela, bo'lmasam biz bunday qilsak adashmasam yasalish kerak. Xo'p, bizga bundan qancha kerak? Xo'p, bizga zina ham kerak, demak bizga bundan ko'proq kerak. Xo'p, adashmasam mana shunday edi va bunday va tepasiga tilla qo'yish kerak edi. Ha, kela o'xshadi. Faqat buni bu yerda qurmaymiz. Agar mana shu yerda qurib bir narsa qilib qo'ysak, portalimiz yo'q bo'lib ketadi, akala. İttisal pasroqqa tushib qurib ko'ramiz buni. Kelinglar, gideta mashka quramiz. Xo'p, akala bo'lmasam quramiz bitta. Ey, to'xtanglar, buni qurishdan oldin mashinani ichib olaylik. Endi bemalol quraveramiz. Va bu yoqqa qurilib qoldi bu. Endi biz akala topishimiz kerak. Qani bu? Repis akala, buni oldimizda. U qayerdan topsam bo'ladi? Mana bu yoqmida? Ha, mashtaga. O, qoch, qoch, qoch. O, hozir o'lamanmi? Oy, amallarim. Boshchiga bular, lolmam qaniman. Eng yomoni menda kamon yo'qda, lekin olov yoqadigan bor ekan. Hozir endi ozgina o'lishini kutamiz buni. Va akala o'ldi. Okey, akala bo'ldi. Endi bemalollar kalasini olaveram. Voy, tugadimi? Ta'sir tugabdi. Tugaylar, biz uni olishimiz kerak. O, bizda 3 ta bor akala. Opa, bo'ldi. Bizga mana shu yetadi, rahmat. Bizar portalimiz qani? Ha, mana ekan. Yo'qotib qo'ydim deb o'ylayman borib. Opa kela, endi bundan biz o'zimizga deb qilib mana buni yasab olamiz. Va bizga kela olmos kerak. Ya'ni biza end portalni yasashimiz uchun olmos kerak kela bizga. Yetti addi qiladigan ishimiz deyarli qolmadi. O'zimizni dunyoga qaytamiz. Opa kela, bu yoqda nima gaplar? Bu yoqda qishloq bor, ketdi o'shda uxlab olamiz. Ha, bu yoqda divan bor ekan. Uxlab olamiz akala.
O tong otdagi va nihoyat endi bizaga olmos kerak. Olmos qayerdan topamiz bilasizmi? Manda olmos bor edi adashmasam. Men uni ahmoq o'xshab boltaga ishlatib oldim. Endi bo'lsa yana qishloq quramiz shekilli. Yoki piramida quramiz. Kelinglar birinchi bo'lib piramida qurib ko'ramiz. Mana shu atrofdagi endi piramida quramiz akalar. Kelinglar boshlanishiga 3 ta dona piramida qurib ko'ramiz. Birinchi piramidamiz tayyor. Endi bu yoqqa yana bitta piramida quramiz. Xo'p, bu ikkinchi piramidamiz. Endi bo'lsa bular hammasini tekshirib chiqamiz akalar. Ketdik. Birinchi bo'lib birinchi piramidadan boshlaymiz. Afsuski, birinchi piramidamizda yo'q ekan olmoslardan. Okey, endi ikkinchi piramidamizga kirib ko'ramiz. Opa, akalar, ikkinchi piramidani tekshiramiz endi. Ishqilib olmos bo'lsin deb borib. Yo'q, tilla, temir va tilla olmos. Başka olmadığımız kim attı piramidalarda. Endi bo'lsa 3-üçüncü piramidamızdan umid qilib qolamiz. Yo'q, akalar, eng daptali piramida mana shu bo'lsa kerak. Nima qilamiz akalar? Bizga olmos kerak. Qazigandan ko'ra mana shu piramidalar qurib topishi shansi kattaroq deb o'ylayman. Shunday qilib kuni bilan piramidalardan olmos qidirib chiqdim. Yelilar akalar, uxlab ola qolamiz. Ertasi kuni yana o'sha ishlarimni davom ettirdim. Akalar, kelinglar endi moddagi dinamitlarni ham olamiz. Nima desanglar, drakonni o'ldirish kerak bo'lib qolishi mumkin. Va nihoyat akalar, olmos topdim. Va nihoyat. Yo'q, va nihoyat olmos topildi ya. Va nihoyat akalar, olmos topdik. Endi bemalol qurolsak bo'ladi. End portalni. Kelinglar bo'lmasam end portalni quramiz. Hop, bizaga bu kerak va bizaga pechka kerak ekancha. Endi buni eritamiz to'rttasini. Keyin bizaga mana bunaqadan kerak bo'ladi va manimcha mana shulari o'zi yetsa kerak. Ha, aytgancha bizga keyin bitta okoyendra ham kerak. Op akalar, endi biza bemalol qura olamiz. Xo'p, o'rtasiga bunaqa, tepa ikkitasiga olmos. Xo'p, to'rt tarafiga tosh va ikki past tarafiga zina qo'ysak, manimcha bo'lishi kerak. Opa, qani endi u? Partalimiz qani akalar? A, yo, to'xtanglar, o'tdamikin? A, mana ekan u. Nima bu yoqqa spam qildi bu? Opa akalar, biz tushib oldik mana partalimiz oldiga. Bu yoqda uchtasi tayyor ekan akalar bizaga. Afsuski, uchta donasi ekan. Yana bizaga beshta kerak akalar. Biz borib endirmelarni beshtasini ko'zini olib kelishimiz kerak akalar. Opa akalar, bo'lmasam ketdik unda endirmelarni oldiga. Kerak emas narsalar mana shu qo'yib turamiz akalar. Hop, bitta dona ip kerak menga. To'xtanglarchi, mana piramidada bo'lishi kerak manimcha ip. O, mana ip. Hop akalar, endi bitta kamoya solamiz har ehtimolga qarshi. O kamo oldik akalar, ketdik bo'lmasam. Va nihoyat akalar, beshinchisini oldik, endi bu yoqdan suramiz. Va nihoyat ketdi akalar. Adda qiladigan ishimiz qolmadi. Va akalar, ketdi bu yoqdan. Addan bosh olib ketamiz. Ellik uxlab olamiz. Va akalar, endi o'zimizga kerak narsalarimizni olamiz. Opa akalar, o'zimiz kerak narsalar oldik. Endi bo'lsa ozgina dinamit beramiz. Mana mana shu hamma piramidadan. Voy, qachon portlab ketdi bu yoq? Ketdi akalar, birinchi portalni yoqib kelamiz. Opa akalar, portalni yoqib oldik. Endi o'zimiz kerakli narsalarni olsak bo'ldi. Shunday qilib o'zimga kerakli narsalarni to'plab oldim. Ancha qolgan narsa hammasi yaxshi akalar. Ketdi akalar, bo'ldi. Tayyormiz. O, bular ham qayerdan keldi endi. Voy, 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 voy. Ketdi akalar. Bildik. Ketdi, endi tepaga chiqamiz. Opa akalar, bo'lmasam drakonni kallasini olamiz, ketdi. Thank you.
Qoyada qala yeng kirak olmay. Chukup narsa kerak bo'lmadi. Opa qala. Buni ko'rib turganingizda debu tabak bilan ham drakonimiz yengib oldik. Agar bu tabak sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta kanalga obuna bo'lib like bosishni unutmang. Men sizlar bilan Pavlomidim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr aziz do'stlar.